2001 yılının 11 sentyabrida garovga olingan samolyotlardan biri Pentagonga urilganida kapitan Justin Tirelli Virginia shtatida Arlington o't o'chirish xizmatining 24 yoshli xodimi edi. Fojiyaga 20 yil to'lgani uzoq vaqtday tuyuladi. Aslida halokat kechagiday ko'z o'ngimda, deydi u. Tirelli va uning safdoshlari Pentagonga safarbar qilinar ekan, mamlakatga hujum boshlanganini tushunib yetgan edi. Binodan qochayotganlar, yaralanganlar, quyuq tutun va yong'in, politsiya va o't o'chirish xizmati mashinalari to'lib ketgan. Evakuatsiya goh bekor qilinar, goh qayta boshlanar edi, deya hikoya qiladi Tirelli. Pentagon yong'iniga qarshi yirik masshtabli kurash soatlab davom etdi. Tirelliga bino ichidan tomga chiqish buyrug'i berildi. İçkarıda parçalangan samolyot qoldiqlarini ko'rdi. Olov va zaharli tutun ichida borar ekan, Tirelli binodan tirik chiqishiga ishonmagan edi. Yong'in shu qadar shiddatli ediki, biz sepayotgan suvlar havoga uchayotgandek edi, deydi kapitan. Tirelli odamlar hayqirig'i, yig'i tovushlari, harbiylar yugurishini eshitib turar edi. Uning jamoasi tanaffusga chiqishni rad etdi. Barcha bir butun edi. Jarayon hanuz ko'z o'ngida. I'll never forget some of the people that I saw, the victims that I saw in there. Once we were helping to do some of the cleanup. O'z ko'zim bilan ko'rgan qurbonlarni aslo unuta olmayman. Ular shunchaki jonsiz tana emas edi. Ular ortidan yig'lab qolayotgan yuzlab odamlarning oila a'zosi edi. Bularning barchasi haqida o'ylansa, fojianing asl mohiyatini teranroq anglash mumkin. Men o'sha oilalarni tanimagan bo'lsam-da, ularga bir rishta bilan bog'langan edim, deya eslaydi Tirelli. Pentagonda yuz bergan terakt Tirelli hayotini o'zgartirib yubordi, garchi u o'zini qahramon deb bilmaydi. Burchimni ado etdim, deydi kapitan. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.